Qadirli tamoshabinlar, salom. Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Luiz Iskandari. Koronavirus pandemiyasi boshlangan shahar Chinning Wuhanida uzoq muddatli karantindan so'ng hayot qanday kechmoqda? Va guruch yetishtiruvchi afg'onistonlik sholikorlar faoliyatiga koronavirus qanday ta'sir qilgan? Har haftaga 2 kun, 3 kun karantin, g'ariblar boshqa qayerdan bir qayer degaga kelolmaydi. Uning uchun biz mazmun ko'p bazamatga biz Çinning yirik shaharlaridan biri Wuhan koronavirus tarqay boshlagan ilk yer edi. Rasmiylar virusni nazorat qilish uchun shaharni 3 oydan ko'proq qat'iy karantin vaziyatida ushladilar. 2 oy avval Wuhan qayta ochildi. Lekin albatta u yerdagi hayot endi o'zgacha. Mahalliy film bardorlardan biri bu yangi hayot qirralarini kuzatgan. Wuhanda hayot ohista sekin oddiy holatga qaytmoqda. Ammo ko'chalarga kirish va chiqishni nazorat qiluvchi vaqtinchalik to'siqlar hali ham o'rnatilgan. Ko'pgina kichik korxonalar turar joy binolarining birinchi qavatida joylashgan. Shuning uchun ular panjaralar ortida ishlashlari kerak. Wang Ku va uning onasi Li Humin qariyb 10 yildan beri dafn va to'y marosimlari uchun buyumlarni sotish bilan shug'ullanmoqda. Endi hech kim mehmonlarni dafn marosimiga da'vat qilishga jur'at etmaydi. Mintaqamizda cheklovlar hali ham bekor qilinmagan. Qachon bekor qilinishi ham belli emas. Ro'zg'or o'tkazish uchun ular panjara tashqarisida vaqtinchalik oziq-ovqat do'konini o'rnatdilar. Ammo shahar polisi tez orada bunga qarshilik qilishdi. Biz ularni tushunamiz, lekin ular bizni tushunmaydilar. To'siqlar hali ham o'rnatilgan. Ular tashqaridagi savdo sotiqni albatta tartibga solishlari kerak. Bu sihi emas. Wangning do'koni yonida joylashgan yana bir tijorat rivojlanmoqda. Karantin bekor qilinganidan beri oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish talabi ko'paygan. Men ishlayotgan kiyim-kechak korxonasi hanuz yopiq. Men buyurtmani yetkazish xizmati orqali biroz daromad ko'ryapman. Bolam ovqat yeyish kerak. Men xafa emasman. Bu ish yaxshi. Korxonamizning egasi koronavirusdan vafot etganga o'xshaydi. Wuhandagi boy odamlar ham bu yil azob chekishdi. Karantin olib tashlanganidan bir oy o'tgach, Wuhanda virusning yangi holati aniqlandi. Hukumat barcha aholini test qilish uchun 10 kunlik kurash tadbirini boshladi. Atagi 10 millionga yaqin aholi test qilindi va alomatlarni ko'rsatgan 300 kishi aniqlandi. Wuhanda to'siqlar ohista-sekin ko'tarilmoqda. Mushtariylar esa Wang do'koniga qaytib kelmoqda. Hozir juda yaxshi. Hech bo'lmaganda ko'proq odamlar tashqariga chiqishmoqda. Hech kim tashqariga chiqmasa, bu tijorat uchun juda yomon. Kasallik avj olganidan beri Wuhanda minglab odamlar qurbon bo'ldi. Shahar 76 kun karantinga solindi. 2 oy o'tgach, shahar qayta jonlanmoqda. Ammo yaralarni davolanishi uchun ko'p vaqtga ehtiyoj bor. Ispaniya esa butun mamlakat o'laroq 3 oylik karantindan so'ng tashqi jahonga ochilmoqda. Ispaniyada Yevropa davlatlari orasida eng qat'iy karantin choralari kiritilgandi. Hozirda xorijdan kelayotganlar uchun 14 kunlik karantin ham bekor qilindi. Gay Hechko lavhasi. 3 oy o'z-o'zini qamal qilgan Ispaniya yana dunyoga ochilmoqda. Ko'plar bundan yengil nafas olishdi. Chegaralar ochilarkan endi mamlakatga keladigan xorijiy sayyohlar, yevropaliklar, jumladan britaniyaliklarni 2 hafta karantinga o'tirishlari kerak bo'lmaydi. Hozircha Madrid havo qo'nalg'asiga kelib tushayotgan xorijliklar aksari ushbu shaharda yashovchi va ishlovchilardir. O'zingizni juda boshqacha his qilar ekansiz. I feel great. O'zimni juda ajoyib his qilyapman.
Chunki odatdagidek ishlay boshlayman. Oilamni ko'raman. 3 oydan beri hech kimni ko'rganim yo'q. Video qo'ng'iroqlardan charchadim. Sayohatga cheklovlar endigina bekor qilingani bois kelayotganlar soni hali oz. Ammo cheklovlar olib tashlangani sayyohlik sohasini qayta qad rostlashiga xizmat qiladi degan umid bor. Ayni soha Ispaniya iqtisodi uchun o'ta muhim. Mana bu tasvirlarda ispaniyolik qator mashhurlar sayyohlarni mamlakatga chorlayotganlari aks etadi. Mamlakat endi xavfsiz degan mujda berilmoqda. O'tgan yil Ispaniya 80 milliondan ortiq sayyohni qabul qilgandi, ammo bu yilgi vaziyat boshqacha. Biz hamma narsani mikroblardan tozaladik. Mezlar, chavkilar, hojatxonalar ham har yarim bir soatda zararsizlantirilmoqda. Xorijiylar Ispaniyani qayta kashf qilisharkan, ispaniyaliklar o'zlari ham eski hayotlari bilan qaysidir ma'noda qayta tanishadilar deya umid qilinadi. Koronavirus karantinlari bekor qilinishi ortidan sizning ham hayotingiz o'zgarmoqdami? Bu haqda fikrlaringizni bizning YouTube'dagi BBC Uzbek Afg'oniston safhasi orqali yuborishingiz mumkin va ko'rsatuvlarimizni ham u yerda tomosha qiling. Sizlandandan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Taliban o'tgan kecha Balx viloyati Piyoskor qishlog'i, Qunduzning Dashtarchi tumani va Tahorning Chahob tuman markazlariga hujum qilishgan. Baxtdagi hujumda injener G'afur ismli mahalliy polis qo'mondoni 6 nafar askari bilan birga o'ldirilgan. Dashtarchida 11 nafar amniyatiy askar jon bergan. Tahordagi talafotlar haqida ma'lumot berilmagan. Hujumlarda Talibonga ham og'ir talafot yetkazilgan ganligi iddao qilinmoqda. Jamhur rais Tramp yil boshida Çin bilan imzolangan savdo bitimi kuchda qolishini ta'kidladi. Twitterda janob Tramp Pekin bitim shartlariga rioya qilishiga umid bildirdi. Avvalroq uning savdo maslahatchisi Peter Navarro Fox News televizioni bilan suhbatda Çin korona pandemiyasi borasida Amerikani vaqtida ogohlantirmagani uchun bitim bekor qilingani haqida aytgan edi. Hongkong rahbari Kari Lam Çin tomonidan kiritilayotgan xavfsizlik sohasidagi yangi qonun loyihasining to'liq matnini ko'rmaganligini tan oldi. Kari xonim shu vaqtgacha qonunni qo'llab kelgan edi. Qonun Çin tomonidan ishlab chiqilgan va kelgusi hafta tasdiqlanishi kutilmoqda. Tanqidchilar qonun so'z erkinligiga chek qo'yadi degan xavotirdalar. Afg'onistonda koronavirusni jilovlash harakatlariga qaramay, kasallikni yuqtirganlar soni ko'payib bormoqda. Rasmiy raqamlarga muvofiq, oxirgi kecha kunduzda yana 300 dan ortiq inson virusga chalingani tasdiqlangan. Ayni vaqtda mamlakat bo'ylab kasallarning umumiy soni 30 mingga yaqinlashmoqda. Shu vaqtgacha yana rasmiy ma'lumotlarga binoan virusdan vafot etganlar soni 618 nafar. Albatta ki, bu virus mardum hayotining hamma sohasiga o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Tahor viloyatida guruch yetishtiruvchi sholikorlar mardikor topishga qiynalayotganliklarini aytadilar. Yoki topilgan vaqti ham qimmatlashgan. Aytilishicha, korona sababli bir mintaqadan boshqasiga safar qilish qiyinlashgani oqibatida bu vaziyat yuzaga kelgan. Fozil Ahmad yolg'iz guzorishi. Tahor viloyatining Xoja Bahovaddin tumanida yoshlar sholinihol ekish shortidan pul topadilar. Ular 6-700 afg'on uchun kun bo'yi issiq havoda nihol ekishadi. Shu sabab ko'plar bu og'ir ishni bajarishni istamaydilar. Sholi ekish mavsumi yoshlarga munosib daromad topish uchun yaxshi fursat. Lekin dehqonlar mardikorlarni ishga yollash qiymatlashib ketayotganidan nolimoqda. Mashin dehqonchilikqa ko'p bahazamat, ko'p ne'mat qolaydi menga. Biz mardim mana shundan non yeganmiz, bezamat bo'lmaydi biz mardimda ishimiz. Bu davlat karantin qildi, har haftaga 2 kun, 3 kun karantin, g'ariblar boshqa qayerdan bir qayra degaga kela olmaydi. Uning uchun biz mardim ko'p bazamatga biz nafar topilmaydi bir nafarni olib kelamiz soati 12 brigada 500-600 afg'oni shunda ham bo'lsa bir nafar topilmaydi nafar topilsa karantini hisobiga
نفر تابل میده. خب خیلی یک برادر زمت کمسن نانجاق بزگر. افغانستانның شمال شرقی حدودلاری ده دیقانلار اکثران گروچ اتشتریش بلن شغلنده. اما بو ساحنین میناتی جدا آغر و اوندن کورلدگن درامده سه کم. اوزو ساحن زیبه دستم اوش کن سوغات را و اندن سغال اسن پاس دابر یک کن ترو بول کوک آن دنگنسینا دا اپکب سب اسن. سب کننن گن بود اوش کن داغس را اوش کننن گن برکورت اسن برکشات را ده. Кейін табыр, ек күннен кейін, бір күннен кейін тағы құртасаң, бұл ақыда ұшқалла құртасаң, бұл майша болады. Көп заматы болады. Афғанистан ахалысының әксәрісі деқаншылық ортадан хайат кечіреді. Лекен, олар ішіліп чықарған күріч Пакистан ва Хиндустандан варит қылынадыған күрічке қарағанда жүді арзан нарқа сатылады. Shu bois dehqonlar Afg'oniston davlati ularni qo'llab-quvvatlashini talab qilmoqda. Ularning aytishlaricha zamonaviy texnik uskunalar bilan ular yordam bo'lsa, mintaqada eng sifatli guruchni ishlab chiqarish qobiliyatiga egadirlar. Fazil Ahmad Yalg'us, BBC Kobul. Indoneziyaning Java orolidagi Bodene qishlog'ida bir vaqtlar 200 oila yashar ekan. Lekin hozirda qishloq suv ostiga g'arq bo'lmoqda va u yerda atigi bir oila qolgan. Ko'plab Indoneziya orollarida dengiz quruqlik tomon kirib kelmoqda va millionlab insonlar hayoti xavf ostida. Bir vaqtlar bu yer bizning dalalarimiz bo'lgandi. Birinchi bor javori yetishtirardik. Keyinchalik dengiz bostirib kela boshladi. Toshqinlar tobora ko'payib, oxir oqibat butun qishlog'imiz suv ostida qoldi. Berke tambah kok terus nemen iki kok dadi laut. Demak, qishlog'ida o'tmishda 200 oila yashardi. Pasija hozirda bu yerda qolgan yagona yashovchi. Har yili tobora ko'proq odamlar ko'chib keta boshladilar. 15 yil yashash uchun yangi joy berilishini talab qildilar. Hozir bu yerda faqat biz qolganmiz. Demak, qishlog'ining bundan 17 yil avval va o'tgan yilgi manzarasini taqqoslab ko'ring. Bir necha yil ichida dengiz qirg'og'i 2 kilometr ichkariga kirib keldi. Indoneziyada bu kabi xavfga millionlab inson yuz tutmoqda. Ketika ancaman itu ada bahwa odamlar bu bir tabiiy jarayon deb aytadilar. Aslida bu inson faoliyati oqibatidir. Bu tabiat emas, inson yaratgan fojiadir. Olimlarga ko'ra, suv osti suvlarini haddan tashqari ko'p ishlatish, dengiz sohilida o'suvchi butalarning yo'qotilishi va iqlim o'zgarishi bu jarayonga sababchidir. Hukumat ba'zi mintaqalarda dengiz xurujini to'xtatish uchun to'siqlar qurmoqda. Pasija ham o'z uyini himoya qilish uchun butalar ekib chiqdi. Butalar o'sib, deyarli o'rmonga aylandi. Agar ular bo'lmaganda, qishlog'imiz ochiq dengiz o'rtasida bo'lardi. Avvalroq ko'rsatuvimizda Spenda karantin bekor qilingani haqida xabar bergandik. Barselonadagi mashhur konsert tolari ham ochilmoqda ekan. Lekin tomoshabinlar o'rniga u yerda o'simliklarni keltirganlar, chunki insonlarning hozircha konsertlarga kirishlariga ruxsat yo'qdir. Siz BBC yangiliklari bilan tunishdingiz, kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.